Sotuv kasbida har bir sotuvchi har xil holatda sotuv qiladi. Lekin qanaqa sotuv qilishdan qat'iy nazar doim bizni bitta narsaga kuchli diqqatimizni qaratishimiz kerak. Bu sinovli yopish. Ya'ni mijoz bilan siz muloqot qilayotgan paytingizda u hozir olmoqchimi yoki keyin olmoqchimi yoki hozir olayotganda unga qanaqa algoritmda ketma-ketlikda sotuv qilishim kerak, agar keyin olmoqchi bo'lsa qanaqa follow up qilib borishim kerakligini ajratmasangiz, o'zingiz puf etib yonadi. Chunki biz mijozlar bilan muloqot qilayotganimizda ular bizga berayotgan savoli, ular bizga qiziqayotgan yoki biron bir narsalarni maslahatini so'rayotganda, bo'ldi, hozir u mendan olamiz deb o'ylaymiz. No, oxirida sotuvda bo'ldi, keyin bo'ldi aka, pakovka qilib beraymi, qayerga dostavka qilish kerak ekan va men o'ylab ko'raman. Va menga narxi uncha to'g'ri kelmayapti va maslahatlashib ko'rishim kerak deganda, odam уже jahli chiqib ketadi, xoliydimi yo'qmi. Shuning uchun sinovli yopishda biz mijozimizni hozir oladimi yoki keyin oladimi to'g'ri ajratib olamiz. Bu narsalarni biz to'g'ri savol berish orqali qilamiz. Ya'ni siz do'konga odam keldi. Mayli, do'kon bo'lishidan qat'iy nazar telefonda bo'lishi ham mumkin. Mijoz bilan siz birinchi o'rinda kontakt bog'lashingiz kerak. Ya'ni sizda kayfiyat bo'lishi kerak. Agar sizni o'zingizda kayfiyat bo'lmasa, qancha harakat qilmang, mijozlaringizni siz o'zingizga jalb qila olmaysiz. Chunki odam odamdan oladi. Odam o'zini emotsiyasi bilan boshqa insonniki emotsiya bilan bog'lanadi. Ya'ni telefon qilayotganda alo, assalomu alaykum yoki kutayotganda yaxshimisiz, yaxshi keldingiz emasda, assalomu alaykum, yaxshimisiz deb kutib bu kimga yoqmaydi? Hammaga yoqadi, to'g'ri? Mana shunda birinchi kontakt bog'landi. Birinchi kontakt bog'langandan keyin unga siz to'g'ri savol berishingiz kerak. Savolam degan gapiga deb javob berish kerak. Bir xil boshqa savolga vobshe boshqacha javob beradi. Keyin mijozda bu men gapirayotgan gapi tushunmaydi degan narsa bo'lishi mumkin. O'shani to'g'irlash uchun, ya'ni mijozligi biz uni gapiga, uni holatiga, uni vaziyatiga qarab turib to'g'ri tushadigan savol berishimiz kerak. Ya'ni aynan qanaqa mahsulot qidiryapsiz? Sizga hozir kerakmi yoki uni sovg'aga olmoqchimisiz yoki hozir prosta ko'rib yuribsizmi deyish kerak. Bu sinovli savollar hisoblanadi. Qanchalik siz mijozingizga to'g'ri savol bersangiz, shunchalik kontrolni o'zingiz qo'lingizga olasiz. Agar siz savol bermasdan turib, faqat mijoz savoliga javob berayotgan bo'lsangiz, mijoz sizdan olmaydi. Men sizga javob beraman, chunki u eshitadi, farqini ajratadi deb, deydi-da, chiqib ketadi. Biz doim mijozlarning savoliga javob berayotganimizda, mijoz nimaga sizlarda qimmat, nariyoti boshqacha narx ekan-ku deganda, avtomat tarzda sotuvchilar oqlanishi boshlaydi. Chunki bizda mana bunaqada, endi ularniki mana bunaqa bo'lishi mumkin-da deyshadi. Odam srazu savolga to'g'ri javob bera olmay samatsenkasi tushdimi, oldidagi odam уже undan narsa olishi xohlamaydi. To'g'ri savol deganda biz doim mijozni gapiga qarab turib savol berishimiz kerak. Kontrolni qanaqa to'g'ri ushlasangiz, naborot sizdan o'sha inson mahsulot olishi, sizni mahsulotingizni chegirmasiz, yana ham o'sha aytayotgan narxingizda ko'nib olishi juda ham osonroq bo'ladi. To'g'ri savol deyotganda, mijoz mahsulotingizni olganda yoki onlayn ko'rayotganda siz unga aytishingiz kerak. Mahsulotga qanaqa baho berasiz? Mahsulot sizni qanaqa, masalan, xohishlaringizga to'g'ri plyus taraflama ketyapti yoki mahsulotni boshqacha tasavvur qilganmidingiz va hokazo desangiz, u o'sha gapirishni boshlaydi. Mijoz keldi, u bilan kontakt bog'ladingiz, unga kayfiyat berdingiz, unga to'g'ri savol berdingiz va kontrolni qo'lga olib, sinovli unga hozir olmoqchimiz yoki keyin olmoqchimiz deb uni ajratganingizdan keyingi etapda, ya'ni mijozga prezentatsiya qilishingiz kerak mahsulot haqida. Prezentatsiyani ko'p sotuvchilar doim boshda qilib qo'yadi yoki mahsulotni prezentatsiya qilmaydi, faqat mahsulotning zo'r tarafini gapiradi. Unaqa qilib bo'lmaydi, chunki mijoz nima uchun olmoqchi, o'zi olmoqchi bo'lgan narsasi to'g'ri kelyaptimi yo'qmi, biz uni ajratib beramiz. Emas. Aynan prezentatsiya qilayotganda ahamiyat beringlar. Agar sizlarni gapinglarni mijoz diqqat bilan eshitib, o'zi savollar bersa yoki qiziqib eshitayotgan bo'lsa, demak uni olish ehtimoli 2 barobar ko'proq bo'ladi. Lekin siz prezentatsiya qilayotganingizda u yoqqa, bu yoqqa o'ylanib, bilmasam-da xomushroq, kayfiyati yo'qroq bo'layotgan bo'lsa, demak
siz ham uni ishonchiga kirmadingiz, mahsulotingiz ham uni qiziqtirmayapti. Mana shu joyda biz algoritm bo'yicha ketma-ketlikda sotuv qilishimiz kerak. Ko'p sotuvchilar mijoz bilan gaplashayotganda xayolga kelgan savollarni, xayolga kelgan etaplarni qilib ketishadi. Bu ishlamaydi. Nimaga algoritm deymiz? Ya'ni siz qanchalik mijozingiz, turishi, holati, ovozi, gapirayotgan, berayotgan savollari oldindan olmaslikni ajratib tursangiz, unga qanaqa skript ishlashingiz kerakligini, qanaqa e'tirozga javob berishingiz kerakligini, qancha muddatdan keyin uni nimaga qiziqtirishingiz kerakligini yaqqol ajratib ola olasiz. Algoritm ketma-ketligida bu o'sha prezentatsiyaga keladi. Endi qarang, prezentatsiyani aytib bo'lganingizdan keyin do'kon haqida, korxona haqida gapirsangiz bo'ladi. Nima uchun? Bir xil voy men sizni do'koningizni endi ko'ryapman, korxonangizni endi eshityapman desa, srazu korxonaning nechidir yilligi yoki do'kon qanchadir muddatdan beri ishlayotganligi haqida gapirishadi. Ularga bu qiziq emas. Nimaga biz aynan prezentatsiyadan keyin korxonani gapiramiz? Prezentatsiyada mijoz, mahsulotga qiziqib, deb уже olaman degan tushuncha bo'lgandan keyin biz korxonani statusini ko'rsatamiz. Statusini ko'rsatganda, ya'ni mijozni mahsuloti ham zo'r, korxonasi ham zo'r degan tushuncha paydo bo'ladi. Bundan keyingi etap endi sotuv jarayoni. Har doim mijoz o'zi olmoqchi bo'lgan mahsulotga doim plankasi past bo'ladi. Tabiiy holat. Ya'ni shuning uchun biz undan so'rashimiz kerak. Ya'ni bizning mahsulotimiz buncha so'm turadi. U jim bo'lib qolishi mumkin, o'ylanib qolishi mumkin. O'shanda sizning mo'ljallingiz qancha edi? O'zi qanaqa narxlarga ko'rgandingiz deb uni yana gapirtirishimiz kerak. Unga eri shu pulni bergan bo'lishi mumkin yoki oyligidan olayotgan bo'lishi mumkin yoki yiqqan puli bo'lgan bo'lishi mumkin. Biz uni bilmaymiz, har xil insonlar bor. Shuning uchun bilmasam erim bergandi yoki oyligi mamuncha edi, u bu deganda shu raqamga uni to'g'irlashga, agar ko'ryapsizlar mijozda pul bor, lekin o'sha pulni hammasini sizlarga bergisi kelmayaptimi, unga уже bonus tariqasida biron bir narsa aytish kerak. Mana shu sotuvchilarning yana bitta xatosi, mahsulot reklama qilib sotmoqchi bo'lganda doim bonusni srazu резко berib yuborishga harakat qiladi. Bermayli. Agar sizlar mijozga ham mahsulotni ko'rsatib, ham narxini tushirib, ham bonus beradigan bo'lsangiz, olmaydi, mahsulotga qiziqish bo'lmaydi unda. Mahsulotni sifatini ham, qiymatini ham tushunmay qoladi. Shuning uchun biz narxini aytganimizda narxi to'g'ri kelmayotganda, lekin puli bor, lekin ikkilanib ololmayotgan paytda biz bonus berib yuborishimiz kerak. Endi qaranglar, даже bonus berishdan oldin 1-2 marta harakat qilib ko'ramiz. Nimaga? Ya'ni narxini aytdik, lekin olgisi kelyapti, o'ylanyapti. Bilmasam, o'ylab ko'raychi yana yoki maslahatlashib ko'raychi deganda, doim o'sha gapini ushlab olinglar. Aynan qaysi ma'lumotim sizga kamlik qildi yoki nimasiga to'liq tushuntirib bera olmadim, siz nima edi, o'ylab ko'ray deyapsiz. Hozir bering, hozir balki shu narsani men sizga to'liq ma'lumotni yetkazib beraman deyish kerak. Maslahatlashib ko'raman deganda aynan kim bilan maslahatlashib ko'rmoqchisiz? Endi bizda o'zbekchilikda maslahatlashmasdan turib hech narsa qilinmaydi. Shuning uchun erim bilan, oyim bilan, buvim bilan va hokazo inson bilan deganda biz aytishimiz kerak. Keling, hozir ularga telefon qiling, ya'ni olmoqchi bo'lganingizni bildiring. Agar ularda qanaqadir savol bo'lsa, telefonda men hammasini to'liq ma'lumoti bilan aytaman. O'zim tushuntiraman desa, ularga bitta savol beringlar. Men sizga tushuntirib beraman, lekin ular mahsulot bo'yicha keyin bergan savollarga javob bera olasizmi deb javob berisha olmaydi. Ular o'zligi o'ylanishni boshlashadi. Mana shunaqa savollar bilan, to'g'ri savollar bilan bu savollarni bilish uchun sizlarda kreativность juda kuchli bo'lishi kerak. IQ yaxshi rivojlangan bo'lishi kerak. Insonni to'g'ri tahlil qilishni bilishingiz kerak. Aynan shu orqali sizlar mijozinglarni puldan, ya'ni e'tirozlarni o'ylab ko'raman, maslahatlashib ko'raman, bilmasam yana aylanib kelchi degan savollarga to'g'ri javob berib, sotuvgacha olib borasizlar. Ya'ni sotuvga olib borayotganingizda mijoz masalan ishonchiga kirsanglar, sizlar mahsulotingiz o'sha yoqqan bo'lsa, prezentatsiyadan tashqari ikkilanayotganini savoliga yechim ham topib bersanglar, mijoz sizlardan xarid qiladi, skidkasiz. Nega? Har bir mijoz do'konga kirishda, onlayn narsa olishda
doim muammosini yechib beradigan inson qidiradi. Agar siz faqat mahsulotni sotish bilan cheklanayotgan bo'lsangiz, bu mijoz sizga ikkinchi marta qaytib kelish ehtimoli juda ham past bo'ladi. Lekin mijozingiz sizdan doimiy muammolarga yechim topadigan bo'lsa, albatta u o'zi bilan sizga yaqinlarini ham olib keladi. Undan tashqari, agar siz mijozga qo'pol munosabat qilib, tam chiqisha olmay bitta sotuvingiz o'zi yomon bo'lsa, 10 ta odamga yomonlaydi sizni. Ya'ni bizda shunaqa narsa bor-ku, masalan, yaxshi narsani 2-3 ta odamga maqtaydi, lekin muammo bo'lsa, u tanimagan insonlarga ham yomonlab chiqadi, zo'r mavzu qilib. Ya'ni o'ylab ko'ring, qanchalik sotuvingizni oshirmoqchi bo'lsangiz, shunchalik to'g'ri sinovli savollar berishni o'rganing.